imtiyozli kredit asosida turar joyga ega bo'lishni istaysizmi? Buning yechimi juda oson. Siz Toshkent shahar Uchtepa tuman hokimligi uy-joy bo'limi mutaxassislariga murojaat etasiz. Uy-joy komissiyasiga taqdim etiladigan hujjatlar quyidagilardan iborat. Kredit oluvchining hokim nomiga arizasi, tuman kadastr xizmatidan texnik ma'lumotnoma, Davlat xizmatlari agentligidan ushbu manzilda ro'yxatda turgan oila a'zolarining nomida uy-joy yo'qligi to'g'risida ma'lumotnoma taqdim etilishi shart. Barcha oila a'zolarining fuqarolik pasporti, tug'ilganlik haqida guvohnoma nusxalari, doimiy ro'yxat bo'yicha yashab kelayotganligi, uy-joyga muhtojligi, kam ta'minlanganligi haqida dalolatnoma mahalla raisi, mahalla profilaktika noziri, mahalla mas'ul kotibi, 2 va undan ortiq mahalla faoli, qo'shnilarni pasport raqami yozilishi kerak, imzosi bilan tasdiqlanishi zarur. Kredit oluvchining va kafillik turuvchi shaxsning ish joyidan oxirgi 12 oylik maoshi ko'rsatilgan ma'lumotnoma va boshqa daromadlari ham ko'rsatilishi mumkin. Forma 17 yoki uy daftarchasidan nusxa shart. Ariza beruvchining INNSI, INPS, Xalq bankidan daromadi yozilib, nusxa olinib, asliga to'g'ri muhri bilan. Barcha kerak bo'lgan hujjatlar devonxonaga topshiriladi hamda uy joy bo'limida ro'yxatga olinib, navbat asosida qat'iy ketma-ketlikda hududiy komissiya tomonidan ko'rib chiqilishi ma'lum qilinadi. Eslatib o'tamiz, komissiyada barcha suhbatlar video kamera orqali yozib olinadi. Turar joy sharoitlarini yaxshilashga muhtoj bo'lgan jismoniy shaxs taqdim etilgan hujjatlar haqiqiyligiga javobgar hisoblanadi.